Assalomu alaykum, siz Avtomotionuz kanalidasiz. Bu yerda siz eng yangi avtomobillar, yuk mashinalari va texnologiyalar haqidagi qiziqarli va foydali ma'lumotlarni topasiz. Bugun esa sizlar bilan 2026 yil uchun taqdim etilgan yangi zamonaviy yuk mashinasi haqida batafsil gaplashamiz. Bu model o'zining kuchli dizayni, mustahkam konstruksiyasi va ilg'or funksiyalari bilan ajralib turadi. 2026 yilgi ushbu yangi yuk mashinasi birinchi qarashdayoq o'zining klassik va shu bilan birga zamonaviy ko'rinishi bilan e'tiborni tortadi. Tashqi dizayni soddaligi bilan birga juda kuchli va ishonchli ko'rinadi. Keng va baland kuzov yuk tashish imkoniyatini yanada oshiradi. Bu esa uni qurilish, qishloq xo'jaligi va sanoat sohalari uchun juda mos qiladi. Kuzovining metal qoplamasi yuqori sifatli materiallardan tayyorlangan bo'lib, og'ir yuklarga chidamli qilib ishlab chiqilgan. Mashinaning yurish qismi ham ancha takomillashtirilgan. Katta va mustahkam g'ildiraklar har qanday yo'l sharoitida barqaror harakatlanishni ta'minlaydi. Notekis yo'llarda ham muammosiz yurishi uchun maxsus osma tizimi o'rnatilgan. Bu esa haydovchi uchun qulaylik va xavfsizlikni oshiradi. 2026 modelida yangi avlod amortizatorlari qo'llanilgan bo'lib, tebranishlarni kamaytiradi va uzoq safarlarda charchoqni sezilarli darajada kamaytiradi. Dvigatel qismi esa bu yuk mashinasining eng muhim jihatlaridan biridir. Yangi model kuchli va iqtisodiy dvigatel bilan jihozlangan. Yonilg'i sarfi kamaytirilgan bo'lsa-da, quvvati yuqori darajada saqlangan. Bu esa ko'proq yukni kamroq xarajat bilan tashish imkonini beradi. Dvigatel ekologik talablarga ham javob beradi va atrof muhitga zararli chiqindilarni kamaytirish texnologiyasi bilan jihozlangan. Ichki salon ham e'tibordan chetda qolmagan. Haydovchi uchun keng va qulay kabina yaratilgan. O'rindiqlar ergonomik dizaynga ega bo'lib, uzoq vaqt davomida haydashda ham qulaylikni ta'minlaydi. Boshqaruv paneli zamonaviy uslubda ishlab chiqilgan. Barcha kerakli tugmalar va displeylar haydovchiga oson foydalanadi. Xavfsizlik tizimlari ham sezilarli darajada yaxshilangan. Avtomatik tormoz tizimi, stabilizatsiya tizimi va orqa ko'rish kamerasi haydovchiga har qanday vaziyatda yordam beradi. Ayniqsa yuk ortilgan holatda xavfsiz harakatlanish juda muhim bo'lib, bu model aynan shu jihatga katta e'tibor qaratadi. Shuningdek, bu yuk mashinasi turli ob-havo sharoitlarida ishlash uchun moslashtirilgan. Sovuq iqlimda ham dvigatel tez ishga tushadi, issiq havoda esa sovutish tizimi samarali ishlaydi. Bu esa uni har qanday hududda ishlatish imkonini beradi. 2026 yilgi ushbu yangi model yuk tashish samaradorligini oshirish bilan birga haydovchi uchun maksimal qulaylik va xavfsizlikni ta'minlaydi. Bu esa uni bozordagi eng yaxshi variantlardan biriga aylantiradi. Zamonaviy texnologiyalar va mustahkam konstruksiya uyg'unligi bu mashinani uzoq muddat xizmat qiladigan ishonchli transport vositasiga aylantiradi. Agar sizga avtomobillar va yangi texnologiyalar haqida shunday foydali videolar yoqsa, Avtomotionuz kanaliga obuna bo'lishni unutmang va videoni yoqtirib qo'llab-quvvatlang.